Keyingi yillarda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasiga asosiy vazifalardan biri sifatida qaralmoqda. Taraqqiyot strategiyasida ham markazlashgan ichimlik suvi qamrovini 87% ga yetkazish. Bu borada Namangan viloyatida ham bir qator manzilli loyihalar amalga oshirilmoqda. Aholiga muntazam va sifatli ichimlik suvi yetkazib berish bugun har qachongidan-da dolzarb vazifaga aylangan. Ayniqsa kuz-qish mavsumida suv ta'minoti tizimlarining uzluksiz faoliyat yuritishi alohida ahamiyat kasb etadi. Aynan ana shu mas'uliyatli vazifani teran anglagan holda Namangan suv ta'minoti korxonasi tomonidan 2025-2026 yillar uchun tayyorgarlik ishlari jadal davom ettirilmoqda. Bu borada tuman va shahar bo'limlari bilan hamkorlikda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Joriy yilda 230 kilometr masofada ichimlik suvi tarmog'i tortilib, 51 ta nasos agregatlari hamda 12,8 kilometr tarmoq va 49 ta nasosni mukammal ta'mirlash belgilangan. Shundan sentyabr oyi holatiga 10,57 kilometr mukammal va 175,2 kilometri joriy ta'mirlandi. 25 ta nasos agregati zamonaviy, energiya tejamkor uskunalarga almashtirildi. Qolaversa 45 ta nasos mukammal va 43 tasi joriy ta'mirlandi. Namangan viloyatida ichimlik suvi ta'minoti 2017 yilda 51,1% ni tashkil etgan bo'lsa, bugunga kelib ushbu ko'rsatkich 87% dan oshdi. Keyingi 8 yil ichida investitsiya dasturi, bir necha qaror va farmonlar, tashabbusli budjet loyihasi, Jahon banki, OPEC xalqaro jamg'armasining 1 trillion 759 milliard so'm mablag'i sarflanib, 723 mingdan ortiq aholi ilk bor ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Keyingi yillarda Namangan viloyatida suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha qator xalqaro loyihalar ishga tushirilyapti. Bunda albatta Yevropa tiklanish taraqqiyot banki, qolaversa OPEC jamg'armasi mablag'lari sarflanyapti. Biz turgan ushbu To'raqo'rg'on ko'chasida ham ayni kunlarda yana bir yirik loyihaga qo'l urilgan. Ya'ni bu yerda 4 ta mahalla joylashgan, yaqin 40 ming aholi istiqomat qiladi. Keyingi yillarda mana shu ko'chadan o'tgan quvurda nosozliklar ko'p kuzatilgan. Bugun esa amalga oshirilayotgan bunyodkorliklar ana shu nosozliklarning oldini olishda juda katta ahamiyatga ega. Davlatobod tumanining mazkur To'raqo'rg'on ko'chasida ayni kunlarda suv ta'minotini yaxshilash choralari ko'rilib, qurilish bunyodkorliklar keng ko'lam kasb etgan. 3,2 kilometr tarmoq tortilib, buning uchun 550 ming dollar mablag' yo'naltirildi. Davlatobod tumani Gulobod mahallasida qariyalar kengashining raisiman. Men juda ham xursandman. Bunaqa o'zgarishlar bo'lmagan edi. Prezidentimizga rahmat, ko'chalarimiz juda ham kutilmagandan ham yaxshi bo'layapti. Hatto mahallamizda suv masalasi, tanqisligi, uzilishlar, muammolar bo'lardi. Mahallamiz hammalari xursand. 550 million dollar ajratilyapti. Bu tasavvurga sig'maydigan pulda. Biz albatta shukronadamiz. Proyekt qurdim. 2 tomonlama yo'l, 2 qatorlama, 4 qator yo'l bo'lsa, uni chekkasida gulxona bo'lsa, uni chekkasida 2 qator piyodalar yo'lagi bo'lsa, bu go'zallikni ko'z oldingizga keltiring-da. Men tasavvurimga sig'dira olmayapman. Xursandmisizlar? Men hozir 73 ga kirgan bo'lsam, 74 ga ketyapman. Ko'chalarimiz hammasi o'ydim chuqur, vaqtda shalabbo bo'lib, boshqa bo'lib juda qiyinchiliklar bo'lardi. Mana hozir yildan yilga o'zgarishlar bo'lyapti. Davlatimiz tomonidan aholining ichimlik suviga bo'lgan talab va ehtiyojini to'liq qondirish maqsadida xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumatlarning moliya tashkilotlari mablag'lari bu uchun yo'naltirilmoqda. Xususan mazkur loyiha ham OPEC xalqaro jamg'armasi mablag'lari tomonidan qoplanib, hozirda tarmoq tortish ishlari jadallik bilan olib borilyapti. Keyingi yillarda viloyatimizda ichimlik suvi ta'minoti yildan yilga yaxshilanib bormoqda. Hozir biz turgan ko'cha Davlatobod tumanining To'raqo'rg'on ko'chasi hisoblanadi. Bu yerda OPEC xalqaro jamg'armasining orttirilgan mablag'lar hisobidan qo'shimcha ishlar amalga oshirilmoqda. 3,2 kilometr tarmoq tortilmoqda, temir truba. Ushbu ko'chada keyingi paytlarda nosozliklar ko'p uchragani sababli loyiha kiritildi. Ushbu loyiha amalga oshirilgandan keyin To'raqo'rg'on ko'chasida joylashgan 4 ta mahallalarda ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanadi. Loyiha ishlari boshlanganiga 2 kun bo'ldi. Dekabr oyiga qadar yakunlanib topshiriladi. Aytish kerakki, mazkur ko'cha Davlatobod tumanining 4 ta mahallasidan o'tadi. Ayniqsa ushbu Gulobod mahallasi asalchilik rivojlangan hudud bo'lib, keyingi paytlarda ichimlik suvi o'tgan asosiy quvurda nosozliklar ko'p kuzatilgan. Murojaatlarga ko'ra dasturga kiritildi va markaziy yo'l bo'lgani sababli temirli yirik quvur o'rnatilmoqda. To'raqo'rg'on ko'chasida qariyb 20 kilometrdan oshiqroq bo'lgan masofada juda katta
qurilish ishlari boshlandi. Ya'ni yo'lni qaytadan rekonstruksiya qilish. Mana shu ko'cha 4 ta mahallani o'ziga oladi. 4 ta mahalla yo'l bo'yida albatta o'ziga yarasha brendi bor. Ya'ni o'zini ishlab chiqarish sohasi, boshqa hunarmandchiligi bor. Mana masalan, asosiy Gulobod mahallasining brendi bu asalchilik. Asalchilik ilgari xonadonning ichida edi. Qatoriga 20 ta do'konni qurib berib turib, hozir to'satganda bu brend, ya'ni Gulobod asalchiligi brendi nafaqat O'zbekistonda, butun O'rta Osiyoda taraldi. Endi undan keyingi mahallaga o'tadigan bo'lsa, undan keyingi mahallada avtotex xizmat. Bitta ustaxonaga yangi zamon texnika kirib kelishi qo'shimcha ishchi o'rinlarni, yangi yoshlarimizga ish o'rinlarini ochilishga sababchi bo'ladi. Bugun bu ko'chada biz yana bitta katta bunyodkorlikka guvoh bo'lishimiz mumkin. Nafaqat yo'l strukturasi, balki bizning suv infrastrukturamiz, suv ta'minoti bilan bog'liq bo'lgan muammolarimiz bor edi. Soat voy o'z vaqtida yetib kelmagan yoki shunaqa bir holatlar bo'lgan edi. Lekin hozir mana 550 ming dollarga yaqin mablag' faqatgina suv ta'minotiga sarf etilyapti. Bu degani mana shu yerda yashayotgan 4 ta mahallamizdagi 40 mingta aholiga yoki aytaylik ana shu yerdagi 24 ming xonadonga suv ta'minotini sifatini oshishiga va toza ichimlik suv ichishiga, bu orqali odamlarning sog'lom bo'lishiga, xonadonlarning farovonligiga ega bo'lishiga erishadi degan niyatdamiz. Suv ta'minotini yaxshilash maqsadida bajarilayotgan qurilishlar 2 oy ichida yakunlanadi. Bu bilan 40 mingdan ortiq aholining ichimlik suvi ta'minotidagi muammolari hal bo'ladi. Tuman hokimligi tomonidan kelgusi yilda mazkur ko'chani 24-7 ko'chaga aylantirish rejalashtirilgan. Ta'mirlash ishlari yakunlangach, ushbu yo'l asfaltlanib, zamonaviy qiyofa kasb etadi va asosiysi savdo, xizmat ko'rsatish sohalarini yangi bosqichga olib chiqish maqsad qilingan.